Umar roziyallohu anhu rivoyat qiladilarki, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam Madina-i Munawvaradan Qubo masjidiga har shanba kuni piyoda kelar edilar va ulovda qaytar edilar deb rivoyat qiladilar. Ibn Umar roziyallohu anhu va sahobiy ikromlar payg'ambar alayhissalomdan o'rnak olib, bular ham piyoda kelib ketishligini rivoyat qiladilar. Muhaddis ulamolarimiz aytadilarki, ushbu hadisi sharifda juda ham bir nozik jihat bor. Ya'niki insonlarning masjidga piyoda kelishligida savobni ziyoda bo'lishligi bor. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Qubo masjidiga piyoda kelishligidan murod ulamolar tomonidan aytiladiki, bu yerda piyoda kelishlikdan maqsad savoblarni ziyoda bo'lishligi va darajatlarning ulug' bo'lishligiga sababdir deganlar. Shuning uchun hayit kunlarida hammalarimiz ulovlarimiz uyda qoldirib, jamoatga noqulaylik tug'dirmasdan piyoda keladigan bo'lsak, inshaalloh mana shu sunnatni qoyim qilgan bo'lamiz va mo'min musulmonlarga aziyat yetishligini oldini olgan bo'lamiz. Chunki odam ko'p bo'lgandan keyin, mashinalar ko'p bo'lgandan keyin o'z-o'zidan noqulayliklar, yo'ldagi tirbandliklar va ba'zi ko'ngilsiz holatlarni guvohi bo'lib turibmiz. Mana shunday narsalarni oldini olishlik masalasi bo'yicha bugungi kunda hukumatimiz tomonidan avtobus qatnovlarini bepul yo'lga qo'yilyaptiki, uzoqdagi namozxonlarimizni avtobusda tashishlik. Shuning uchun uyimiz uzoq bo'ladigan bo'lsa, avtobusda kelishligimiz, agar uyimiz yaqin bo'ladigan bo'lsa, piyoda o'sha savobni ulug' bo'lishidan umid qilgan holatda piyoda keladigan bo'lsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Payg'ambar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam yo'ldagi ozorni olishlik sadaqadir deganlar. Agar biz avtoulovda keladigan bo'lsak, mashinamizni noqulay joyda qoldiradigan bo'lsak, bu albatta mu'minlarga aziyat yetkazlik bo'ladi va ba'zi ko'ngilsizliklarni kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Shuni oldini olishlik bo'yicha har birlarimiz bu hayit kunlarida piyoda kelishlik hayit odoblarining eng go'zal namunasidir.